Xorazmda Trading Battle. ZNVest tradingni endi boshlagan, lekin savdo qilishga kapitali yo'qlar uchun demo akkauntda tanlov e'lon qiladi. Shartlari: Telegram kanalimizga a'zo bo'lasiz va o'sha yerda bonus akkaunt ochish ссылка si orqali XM Global brokerida ZETA1 promokodi orqali ro'yxatdan o'tasiz. Ochilgan real va demo akkauntlaringizni bizga Telegram orqali yuborasiz. O'sha 10 ming dollarlik demo akkauntingizda 1 apreldan 15 aprelgacha savdo qilasiz. 15 aprel kuni barcha pozitsiyalarni yopib, qilgan natijangizni Instagramga yuklaysiz va Zeta Invest Instagram profilini отметка qilasiz. Eng yuqori natija ko'rsatgan top 3 treyderni biz ofisimizga taklif qilamiz. Ular bilan bir oy davomida bepul shug'ullanamiz va real akkaunt bilan ta'minlaymiz. Keyin ularning yaxshi natijalar ko'rsatishiga qarab turib, investitsiyalarni kattalashtirib boramiz va o'z jamoamizda saqlab qolamiz. Shoshiling, hech qanday pul sarflamasdan o'z trading karyerangizni boshlashingiz mumkin. Trading Battle'ni tradingga qiziquvchi do'stlaringizga yuborib qo'ying.